Alo. Hangi işten o? Bu parayı sizde orası mı? Adaşma dediniz. Sizde halat işler bunu yaptı. Aval olsa çukur çukur nefes alayım. Tinçlenme alayım. İktim o sizde bir adam vereyim. Alo. Materyallerde sabar barı gel on kılınsın. Şorşun çıran işte kongrok kılındı. Lekin o tügatıldı. Kongrok kaydan kelgen anıklayın. O zaman borçum gerek. Bayonoma. Bir kişini kastan öldürür. Ve onu hayvanlarca soyup taşlaştı. Onu ayak kısmı, onun ikinci etaştı. Kalgan tanı kısmı az olur ise, birinci etaşını patladı. Şimdi karamayı katıl öz üstünün yaşı yaşı. Biz onu kapalı. Biz de hazır zamanın onun yaşını tutuyor ki dedi. Biz de ise bitti nam tatlı. Onun ismi, Lyon. Mazza qilibman. O'zi har doim yangi safardan qaytganda mazza qilibman. O'zi hozirgina yangi safardan qaytdim. Ishga ham borib yana. Bir pasda o'tirib, pastga tushib o'qitmoqchiman bo'lardi, lekin. Mana shu bir pas o'tirib tez o'tamasa qilaman endi. Vay, yomon kulgili kino ekanda. Ajoyib kino ekan. Vay, judayam qiziq kino ekan. Kimni chaqiryapti? Ha, kim bu? Vay, Assalomu alaykum. Ayni paytda seni yordaming bizga juda kerak. Qanaqa yordam kerak meni? Kecha tunda bir bolani vahshiylarcha o'ldirib ketishdi. Qotil juda professional ekan. O'zini yaxshi yashirdi. Epra bitta qotil deb to'g'risida. Nima deysan? Nima qilish kerak shuni ayting menga. Bizga qotil topib berishing kerak. Xo'p bo'ladi. Xo'sh, men hozir kiyinib chiqayman, hozir. Xo'p. Yana qotil deb bitta ham qotil tushlash olmay, shu paytgacha bir marta qotil tushlash olmay. Nega kiyinamdi bu? Noy kiyimadim. Chiqay endi. Punkt ayma joyib keldi. Keng. Keng. Qotillik haqida ozgina ma'lumot bering menga. Hozir. Ma'lumot. Jasadning yoshi 21 da. O'g'il bola. Uni 5 haftalarcha so'yib ketishgan. Oyoq qismi uyning ikkinchi qavatida bo'lgan. Qolgan qismlari esa uyning birinchi qavatida. Qotil juda professional. Bizni chiroyli yashirgan. Uy juda uzoqda. O'rmon ichkarisida edi. Shunaqangi ajoyib qotildi qanday ishlarni eslay mumkin? O'zim ishlayman u qotildi. Menga o'q qoldi lekin qotil. Ana shunaqa unga zo'r ishlatib bersang keyin mazza qilib topsam. Xo'sh, uning uyini manzilini bering, o'zim borib tekshirib kelaman siz borishingiz sotmasin. Mana ezmonasiz. Bering manzilni. Ha bo'ldi, shu bu joyni bilaman. Mayli, xo'p bo'lmasa mana shu o'tirib turinglar, keyin kechasi kelib javobini aytaman. Muhim omon qoldi. Xo'p. Omon qoldi. Men nima yoshga qolaman bu. Mana shu joyga kelaydi. Taksi ham ancha uzoq qolib tashlab keldi. Bu yerga yurmasang sen taksilar ham it topmas joy ekan deb ham. Aytib bitta bola ekan, so'raychi shuni. Qanaqa ekan? Bolani so'raydi haligini. Assalomu alaykum. Kechirasiz, hozir sotilmaydi. Chunki hozir oqad edi. Kechqurun keldim. Yo'q, men chipta sotib olmoqchi emasman. Undan nima keldingiz? Chipta sotib olmoqchiman. Shunchaki mana uydagi jasa yaqinda vafot etgan bolani tanirmidingiz demoqchi edim. 21 yosh ekan, siz bilan tengmasa kerak deyman. Tanimadingiz? Yaxshi bola edi, ko'p kulib turardi. Lekin uydan g'alati ovozlar ko'p eshitilardi. G'alati ovozlar? Ha. Tushunarli. Mayli. Yaxshi desang bo'lsam, men chipta olishga kelmagandim. Xo'p, mayli. Xo'p. G'alati.
Bir aylanib chiqaychi, yana bironta odam bormi? Ulardan so'rang. Endi odam bor ekan so'rang-chi. Hoy, hoy. Qarang menga, qarang. Qandaysan ukam? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ana ular aytishdi, bitta odam yashagan ekan-ku, yaqinda vafot etdi, o'shani tanimadingiz? Ular juda ahli oila edi. Juda yaxshi oila edi. Juda tinch yashardilar. Uylardan ham ovoz eshitmasdilar. Ovoz haqida siz qayerdan bilasiz? Shunchaki aytdim deb qoldi, ma'lumot. Mana shu yerda siz yashaysizmi? Albatta. Yaxshi. Ancha boy ekansiz. Qo'lingizmi qon? Yo'q, bu qon emas bu. Bu kraska, uyimni qizilga bo'yatgandim. Uyingiz oq shekilli uyingiz. Ichkari xonani bo'yatgandim ukam. Mayli, mayli. So'rab qoldim, o'zingiz xonani deb qoldim. Ha, mayli. Ishingizga ruxsat beramiz, mayli. Qaladi. Nega uy oqdi, lekin men bo'yapman dedi. Tushunmadim, g'alati. O'ylab ko'raman. Ancha kech bo'lib qoldi endi uyimga bora, keyin ertaga kiraman bu uyga. Yomon menga g'alaba bo'ldi shu ham. Uyga boray endi. Taksi ham qo'lish qiyin bo'ldi. Uyimga ham kelib oldim, ancha qimmat bo'lib ketdi, taksilar ham qiyin bo'ldi, boshqa yomon olib ketdi. Ancha o'ylab uyimga yetolmayman, nega yo'q dedilaru, lekin qo'llaridan qondi hidi keladida. G'alati, tushunish qiyin, tushunish qiyin. Mayli, ertaga ko'raman. Hozirchalik uyimga borib turaveraychi, uxlayman. Hozirchalik uxlaychi, keyin ertaga ko'rarmanda. Uyg'ondim, maza qildim, lekin ozgina qiyinchilikdan qoldim, bir kecha ishdan keyin. Mayli, bugun tekshirishga bora qolay, uy manzili mana qo'limda edi. Taksi to'xtatib boramanda endi. Borib, ko'rib, bilib kelay, endi uyga kirishim kerak. Qandaydir kechagi ishdan keyin boshim og'ridi. Mayli, eshik turib turibdi. Mayli. Hozir o'qib keldim, yomon taksilar yomon olib ketdi, taksilar. Kim? Kecha ko'rdim. Yashashdi. Qaradi. Ne to'xtadi? Uyga ketyapti. Yerda bir gap bor. Ancadan beri turibman, soatim 9 bo'lib qoldi, soatim chiqqan yo'q. Kirsam ekan uyga. Kirib qo'yaychi. Axir dedik yurman-ku. Voy, bu ancadan beri kirmaganim, aytlarni yopib tashlashgan. O'tdim. Hamma joyga qanaqa bo'ldi, hamma joyga uzoq tashlashgan. Qonlarni tozalashsa bo'lishmaydimi? Qondiqa shunaqa ham politsiya punkti bo'ladimi? Qonlar tozalab qo'ysa. Kallani olib ketishmagan. Bu shunaqa ham bo'ladimi? Qani qo'yuvchi. Bo'lsin. Voy, bu haqida aytmasam bo'lmaydi. Qanday qilib qonlar kallani so'yib olib ketmasa mumkin? Telefon qo'yuvchi. Alo. Alo. Nima bu undagi uydagi hamma kallani so'yiklarda qonlarni olib ketmadilaringiz? Adashyapsan ukam, biz u hamma kalla suyaklar va jasadning hamma tana a'zolarini kecha olib ketganmiz. Unda bu narsalar nima bunda? Nima demoqchisan xosiyat? Yana odam o'ldirilibdimi? Yo'q, bilmasam kalla suyaklar turib ketdi. Lekin ancha faytlikdek tuyulyapti, sasib yotibdi kalla suyaklari. O'zingni bos, hozir biz bo'lamiz. Tezroq kelinglar. Xo'p. Voy, o'chirdik. Ne? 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 İkinci katiyem var, ikinci katiyem var.